katta qilish o'sha oyda. O'sha oyda. Poyetimiz sizga buni hammasini katta qilish uchun nima qilamiz? Dori beramiz. Gormonal preparatlar beramiz. Siz ularni bilasiz o'zingiz. Kanale, menopoz degan garmon. Plus yoniga kerak bo'ladigan kliksan, konsultiradigan dori, prednol modami, kortizonli dori. Nima kerak bo'lsa, hammaga individual dozasi qo'llatib qilib, ular ham hammasini boshlaydi. Tushunmadingizmi? Ekoga boshladik, stimulyatsiyaga boshladik. UZI'da ko'rdik, estradiolingiz yaxshi chiqdi. 5 kunga lecheniyasi qo'lingizga yozib beramiz. Agar 5-chi kuni yakshanbaga tushib qolgan bo'lsa, 4 kunga lecheniya yozib, shanba kuni sizni albatta ko'rib olishimiz kerak-ku UZI'ga. Chunki kimdir folikulasi tez o'sib ketadi, kimniki naqadar sekin o'sadi. Sizga ukol berdik. Ukollar asosan kindikning atrofidan qilinadi. Eng ko'p qilinadigan xato nima? Ayol kishi birinchi marta har doim bo'lib ko'rsatishga harakat qilgan. Lekin kimdir bilolmaydi. Doza juda muhim. Sizga yozib bergan dozalar, belgilangan dozada dorini olish muhim. Noto'g'ri dozada olganingizda 5 kun qilib kelganingizda biz aytamiz, nimaga o'smagan? Ayol kishi dorini tashqariga chiqarib yuborgan bo'lsa, kindikning atrofiga qimasdan oldi. Endi polni doza olmagan bo'lsa, o'shanda folikula o'smaydi. Lekin biz buni bilmaymiz. Sizlarga bir xato qo'ygan bo'lsangiz, biz nima o'ylaymiz? Bu dozada o'smagan folikul, dozani ko'paytirishimiz kerak. Poyetimiz sizdan iltimosim, dozani yaxshilab qaranglar. Sizga daftarcha beriladi. Daftarchada, kitobchada hamma narsa yoziladi. O'qinglar. Qancha ko'p o'qisangiz, o'zingizga shuncha plus bo'ladi. Tushunmadinglar, bizani mikstralarni telefoni qo'lingizda bor. Har doim telefon qilib, men tushunmadim, uyaladigan narsa yo'q bo'ldi. Hozir men tushunmadim, nima qilishim kerak deb ochiq-ochiq so'raysiz. Хорошо? Yana bitta ko'p qilinadigan xato, ukol. Bitta bu tarafda, bitta bu tarafda postoyanno mashqlanishdan qilinadi. Buni zarari yo'q. To есть, folikula katta bo'lmaydi ma'noda emas. O'zingizni mantiq chustvitelni qilib qo'yasiz. Har doim po часовой стрелке. Bugun bo'tka, ertasi kun bo'tka, bunaqa. То есть, по часовой стрелке qurasiz. Yesa qolishi, anasini kimlik bo'lsa, bunaqa. Mana mashqa qoladi, buyoqqa, buyoqqa, ikki. Barmoq qo'yasizlar-da, ikkita barmoqni mana shunaqa aylantirib